Цистит jinsiy yo'ldan yuqadimi? Cistit infeksion xastalik emas. U jinsiy yaqinlik vaqtida to'g'ridan-to'g'ri yuqmaydi. Ayrim holatlarda jinsiy aloqadan keyin kasallikning xuruj qilinishi nozik a'zolar mikroflorasining buzilishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ya'ni jinsiy a'zodan rivojlangan bakteriyalar aloqa vaqtida siydik yo'liga tushib, sistit kasalligini keltirib chiqaradi. Bundan tashqari, ayol immun tizimining sustligi, siydik yo'llarining shamollashi, shaxsiy gigiyenaga amal qilmaslik ham sistitga olib kelishi mumkin. O'zbilarmonlik bilan turli dori vositalarini qabul qilish yoki oxirgacha davolanmaslik kasallikning qaytalanish ehtimolini oshiradi. Sistit bilan og'rigan ayollarni kasallik vaqti turmush o'rtog'imga ham yuqishi mumkin degan savol o'ylantiradi. Shuni eslatib o'tish lozimki, erkaklar kamdan-kam holatlarda sistitga chalinishadi. Bunga esa asosan surunkali prostat xastaligini zo'rayishi sabab bo'ladi. Kasallikning vaqti jinsiy aloqa bo'lishi tavsiya etilmaydi. Bunday yaqinlikdan keyin sistit ko'p qopiga tushayotgan bosim kuchayadi va bemorning holati yomonlashishi kuzatiladi. Hatto davolanishning eng so'nggi bosqichlarida ham kasallik qaytalanishi kuzatiladi. Surunkali sistitga yo'l qo'ymaslik uchun uni o'z vaqtida va to'g'ri davolash darkor. Bundan tashqari davolash kursini o'tgandan keyin ayol o'z salomatligiga e'tiborli bo'lsa, uni qayta kuzatuvchi stresslarga yo'l qo'ymasa, bakteriyalarni oldini olish uchun doimiy ravishda shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilib borsa, kasallik xuruji ancha kamayadi. Butunlay tuzalib ketish ehtimoli ham bor.